Tumani Selxozdan 2-3 kilometr kirganda navbatdagi xonadonimizga keldik. Bu xonadonimizda 3 sotuv, 6 ta xona, 4 ta sanuzel. Ko'rayotgan bo'lsanglar, ko'chalar keng, asfalt qilingan. Bu xonadonimizning qurilishlariga lekin yaxshi qurilgan. Ko'ringlar, baho beringlar. Mana bu qurilishlari. Ko'rayotgan bo'lsanglar, bu yerga bemalol ikkita mashina sig'adi. Bu yerda mana zona qilib joy qoldirilgan. Darvozamiz ham kattagina. Bu uyimizga bu yerdan ham kirsa bo'ladi va orqa tomondan ham kirsa bo'ladi. Bu bizda oshxona. Bu yerda mana tapchalar qo'yib, suvlar hammasi chiqarilgan, tayyor. Salqingina o'tirsa bo'ladi. Bu yerda bizda podvol, podvolimiz shu joyi tegi. Bu yerda bizda zal. Zal ko'rayotgan bo'lsanglar, kattagina. Bu yoqda mana suvlar chiqarib tayyor qilib bitilgan. Xohlasanglar bu yerda oshxona qilsanglar ham bo'ladi. Alohida yana oshxona bor. Bu yerda yana bitta xona bizda. Sanuzel ko'rayotgan bo'lsanglar, kattagina. Bu bizda ikkinchi qavatimiz ko'rinishi. Bu yerdan boshlasak. Bu yerda eski xona. Bu yerda yana bitta xona. Sanuzel. Bu yerda yana detskiy xona. Bu yerda mana